Короче, do'stlar. Короче. Nima qilish kerak edi? Biza har olmos topishimiz kerak. Maqsad bunga. Shuncha tezlash kerak. Chiqma, ye. Yur. Voy. Nima bu ishlab ketibdi? Man ustimdan gulobdim bular. Nima bo'libdi menga? Bizza. Bo'ldi ishlab ketdi. Nima bo'pti mana? Video olish xususiyatim yo'q, mayli. Kechdan ko'ra hech yaxshi. Yo, mana almas toshima oddiy kuchayish qilaylik. Toshga qancha blok kavladimi? Tosh kavlaguncha shunchaki ovqatimni yeb o'tirdim. Va shu paytda juda omadlimni his qildim. Va ahmoqlarcha meni kovlamoqchi bo'ldilar. Qani vestakim, mana vestakim. Endi ketdi. Buni bo'lmayapti yana. Bu vaqtda ahmoq kalla. Ishlab ketdi. Men nima deyapman mana? Bu ishlamayapti. Nima bo'la o'zidan ketdi ishlash bo'yicha. Birdan temirliga kuchayib ketish. 8 ta temirda. Bunaqasi bemalol asraysash yetadi. Tayyor 8 ta. Almasam topganman 8 ta. Keyin o'lib qo'yaman. Nega bu yoqqa chiqib olmayapti? Qo'ynim aynib ketdi. Tosham kamaydi. Endi hech kimi keraksa sassiq mana bu. Tashlaymiz edi. Temirligacha kuchayamiz. Radan degan. Kreativlik gumburyapti. Nima olish kerak? Asab buzilyapti. Hech qanday asabim yomon buzilyapti-da, lekin hech qanday serverga kira olmayman-da. Artcraft biladiganlar bo'lsa ham Artcraftga kirib bo'lmayapti mana shu. Bilmadim, men telefonimga motorlanguncha Artcraftda ko'tarilmayapti. Nurli ham o'yinib bo'lmayapti. Artcraft.o'z kirib bo'lmayapti. Yeni nurli.o'zga ham kirib bo'lmayapti. Nima bu? Do'stlarim kiryapti faqat. Aytgancha do'stlar, sizlar men Sherozbek pastga chiziqcha play kanali bilan video olishimni xohlaysizmi? Unda bo'lmasa hozirroq obuna bo'ling. 300 ta bo'lganimiz bilan shunaqa video chiqadi. Agar siz shunaqa videoni xohlamoqchi bo'lsangiz obuna bo'ling. 300 ta va Sherozbek akam bilan video. Yoki unchalik emasmi, bahorga ham bo'lishi ham mumkin. Tosh kovlayman deb butun kiyimimni sindirdim. Qaytib tushlarimga ham ko'rmayman. Tushundingmi? Yig'lab yorma lekin. Qaytib tushlarimga ko'rmayman. Sendek parasat yo'q. Va men taxtam bormi? Yo'q. Malades. Mayli, mana shuni qo'yib qo'yay.
Nima qilayman? Nima qilardim? Albatta tashqariga chiqaman-da. Tashqariga men shuncha oddiy chiqqim kelyapti, boshqacha legendarniy chiqqim kelyapti mana bunaqa qilib. Biz o'zbekmiz-ku, o'zbek. O'zbegim, O'zbekistonim, o'zbekcham, o'zbekligin ko'rsatib ket. Yosika qalamanli. Aytgancha, YouTube'ga qaytganim bo'yicha video uchinchisi. Bunga vaqt bormi? Bunga tez vaqt berilgan ekan. Mana shu temir pishiga o'rgarmi? O'rgardimi yo'qmi? Savolga javob topildi. O'rgirdi. Kirkamni o'zim dabba qilmanki. Bitta yana qolgan ikkitasi keyin pishiramiz. Kelinglar bu daraxtdan chopamiz. O'lgan daraxtlar bo'lsa-da. Archalik biyomda yana. Archalik biyomga nima ko'p bo'ladi? O'lgan daraxtlar ko'p bo'ladi. Shuni chopdik. Inoqat kerak. Qaniydi temirim bo'lganda biz da musida bi loka sandarda musida bi loka aqlliman loka mayli ketdik. Kutamiz. Kutguncha esa necha daqiqa? 7 daqiqa. Sen esa jig'maga aylantiramiz. Jig'ma sani yeymiz, jig'majon. G'ijim. Ya'ni nafta joni. Nima yasasam ekan? Bu yoqda juda ham ko'p narsalar bor. Qaysini yasashim kerak o'zi? Jahlim chiqyapti. Albatta faqirsiz hayot emas. Qolgan 5 temirda esa albatta etikchalar yasaymiz. Tayyor yana qolgan bitta temirda esa yondirgarga albatta. Endi bu narsalarni olamizda suramiz. Va bir necha qo'yib yuborish kerak tartib bilan. Hammasi tartib bo'lishi kerak. Mana tayyor. Endi suvni olamiz. Mazza qilib drop qilamiz. Demoqchi edim. Yana mana shuni qo'yish kerak. Bu verstakni men odam bo'lamanmi verstakni darsidan? Yo odamsiz odam bo'lamanmi? Ya'ni jonga fido, jon menga fido. Asadbekka fido, zondi son gapirishni o'tganmiz. Korotchi suramiz bu yoqda. Yeyman qani. Tayyor, endi jingina bunaqa qilib suramiz. 8 daqiqa suramiz. Umid qilaman, orqaga qaytib ketmayman. Burlamda yerga qarab Shimoliy Amerikada ketdik. Shunigina o'g'ana. Taqiqlanmagan bo'lmagan usullardan biz foydalanamiz. Endi boshladik. Suvni o'ynataman. Bombala bim. Bombala bim. Chiqib ketdim keyin. Mayli, zombiylar qo'li jonni saqlash uchun mana bu yerga yotamiz.
man bilaman, bog'dan tushgandan keyin qo'lim buziladi. Shuning uchun cha-cha qilish kerak. Ayyo. Endi esa dunyoning eng baland joyidan eng pastga tushib tirik qolish kerak. Hazillash nima? Voho, qachonlar keldim ay, bay. Topaman dedim-ku, ovqatlarim qani? Yo bular mani ko'zimga ko'ringan yoki bular chindan apokalips. Yo'q, ko'zimga hech qachon bular ko'rinmaydi. Ana, endi navbat sen jo'javoy. Mani ko'rganlar albatta qo'rqadi, lekin sendan tashqari. Qani san Jumavoy? Jumavoy deb ism qo'ysak bo'lar, lekin tovuqqa. Agar topsa-da, hammani mana, jon yo'qotdim san deb Jumavoy. Jon yo'qotdim san deb Jumavoy. Shunaqa qo'shiqni ham umrimga eshitmagan ekanman. Jon yo'qotdim Jumavoy, jon yo'qotdim Jumavoy. Ana xayrlash vaqti kelibdi. Do'stlar, xayr, sog' bo'ling. Sizlar bilan bu tarjimozdi, bu birinchi kunimiz edi. Albatta birinchi kun ajoyib o'tdi. Hammasi bo'lmadi, bu birinchi qism edi. Yoki kuchayish ham deyishimiz mumkin. Kuchayish, o'ta kuchayib almazli aslahalar to'plash bizning keyingi maqsadimiz bo'ladi. Sizlar bilan yarim oydagi tarjimoz bo'ldi. Xayr, sog' bo'ling.